بك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قلنواتكن إخصان الله درجه ده قبول اتسن الله أكبر sharfaka bola yig'layapti bola yig'layapti sharfaka shunaqa bo'lish kerak xotirjam bo'l telefon qilasizmi telefon qiling tekin sharfaka telefon qiling rahmat telefon abu sen telefoningdan gaplashib o'ramiz abuni ismi yo'qu mana telefon mana buni ham ismi yo'qku buni ham ismi yo'q lekin bitta soatlab gap sochish mumkin bildingmi qo'lingni ol mumkin emas bu tekinga ishlamaydi bor ishingni qil rahmatjon mana uni olginda borib biroz damingni ol boraman o'g'lim ha bor boraman bu telefonni qayerdan olgan qachon qarama bo'yniga osib olib yurgani yurgan har kimni qismati o'zi bilan deb bekor aytishmagan ekan
mana sen doirachalisan. Bu bo'lsa, mana shu telefon bilan o'zini o'zi ovutib yuradi. Aytishlarcha, o'lib ketgan xotini bilan, qizi bilan telefon orqali gaplasharmish. Bir kuni ich kelib xotinlarsa to'pirtagan. Boyaqish qizini olib, ota-onasiga ketayotganda kamaz urib o'lgan ekan. Shundan keyin miyasi aynib tanna qaro bo'lib qolgan. Bechara. Mayli, kelinglar. Bugun to'y-ku. Hadi, chaning aka. Mana bobom haqiqiy shehrgar bo'lgan. Dori chalganda osmonda yuqsa yelkasiga qo'ygan. Baraka. Oltilar, oltin. Shaharlab o'ynaysizlar, ey. Qoyilman. Sharbaga, axir bu shochqol o'yini. Bu haligi eksiksi, eksiksuallik o'yin. Intellektual, o'qimagan. Nima farqi bor-e? Dada, hozirlantda mas bo'lasiz, bildingizmi? Shu o'yinlarni hech tushunmadim de. O'zim ham tushunmayman. Ha, unda nima qilasiz o'ynab? Shuni o'ynaganda o'lim haqida kamroq o'ylar ekansan kishi. Men bo'lsam hayot haqida ko'proq o'ylayman. Ayniqsa yosh xotincham qaymoq bilan patir qilsa. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Sizlar shu yerda turasizlarmi? Yo'q, biz bu yerda turmaymiz, yashaymiz va shu mahallada o'lamiz. Voy, unaqa demang. Kimni qayerda o'lishini faqat yaratganning o'zi biladi. Xolajon, birovni qidirib yuribsizmi? Ha, jiyanimnikiga kelyotgandim. Ismi Alijon. Alijon. Ammo adashib qoldim. 2 soatdan buyon mana shu ko'chada aylanib yuribman. Jiyaningiz doktormi? Menimcha jiyaningiz mana shu keyingi ko'chada tursa kerak. Yo'q, u ko'chada Alisher doktor turadi. Ali doktor u do'kon yonidagi ko'k darvozadagi hovlida yashaydi. To'g'risi esimda yo'q. Toshkentga ancha yil bo'ldi kelmaganimga. Bu yerda hamma bir-birini taniydi. Bir-birini biladi. Darro topib olaman deb o'ylagandim. Qarang, menimcha shu jiyanimning uyi sarg'ishli edi. Sarg'midi? Sarg, sarg. Agar sarg'ishli uy bo'lsa, siz mana shu mahalladan surishtirib ko'ring. O'sha yerda sarg uy bor. Qo'ng'iroq qiling, xola. Jiyaningizni albatta topasiz. Qo'ng'iroq qiling. Ha? Yo'q, o'zim. Tekin. Topa olaman-e? Nimagadir mahallamizda Alijon degan kishini eslay olmadim. Ey, Sharif aka, hammani eslab qolish shart emas. Sizdan boshqa aylanmas. Ishlarimni, ismlarimni, tug'ilgan kunlarimni telefonga yozib qo'yaman. To'g'risini aytsa, mana men ham yozib qo'yaman. Men ham yozib qo'yaman. Yaralashma! Roziyaxon, men keldim. Sizga nima olib kelganimni qarang. Issiqqina patir, qaymoq. Hozir degan savolga suta olinganday. Men parxezdaman. Qaymoq quyuqqina. Shunda ko'rsangiz bo'ldi, ishtagaz ochilib ketadi. Keyin sizga o'xshab shiringida. Qomatim nima bo'ladi? Qomatingizni qo'ya turing. Men esa bu yerga faqat do'mboqqina ayollarga ko'ngil qo'yishga va'da beraman. Eski shuni yig'ib olsangiz bo'lardi. Otachilarga o'xshab qachongacha to'yma-to'y yurasiz? To'yga bormay nima? Janazaga boraymi xonim? Masxarabozlikni bas qiling. Nima osh qolyapmizmi? Men yaxshi pul topyapman. Siz ham qaraganingizda boshqa ish topsangiz bo'lardi. Qanaqa ish? Yo men ham plastik operatsiya qildiraman. Ha, miyangizni. Qorningiz ochsa, doim jizzaki bo'lasiz. Qaymoqdan yeng. Solimiz esizdami? Hammani qo'y qoldirgan deysiz.
shunaqa qirg'izga tushgandingizki. Tikilib o'tirgan hamma erkaklar rashk qilardim. Birma-bir borib. Bo'lib. O'ldirgim kelardi. Ada xolos. Kechiring, iltimos. Hozir. Bog'orada muzdekini bo'ldim. Hozir hammasi bo'ldi, bo'ldi. O'zing kimsan? Seni birinchi marta ko'rib turibman. Yaqinda shekilda. Ha, isming nima? Maryam. Bo'ldi, Maryam. Menga qara. Hayotda hammamiz ko'lmakka tushamiz. Bu undan tuzuqroq-ku. Yaramas. Nima qilib qo'ydi shuntaka? Joni yoryaptimi? Bularga ham joni yoryapti o'ylamadingmi, a? Qo'y boring, deyma menga. O'g'lingmi? Ha. Yo'q, bu men ukam. Yur, yur, yura qol. Bo'l. Sizmi? Qo'ysangizchi. Uxlagani ham qo'ymaysiz. Ha? Yana xotining qayda bordimi? Nega haydaydi? Ishlab o'tirib kech bo'lganini bilmay qolibman. Uyga borishga erindim. Shu yerda yotib qo'ya qoldim. Seni uydan haydash emas. Seni qamash kerak. Nega? Chunki sen johilsan. Kim johil? Sen. Nega meni ro'yxatga qo'shmading? Qaysi ro'yxat? O'zingni go'llikka solma. Samarqandga gastrolga boradiganlar ro'yxati. Shumi? Sharif aka. Men sizga aytsam,
Hazır haligi sizi bumbak bumbaklaringiz shimi keragi yo'q. Hozircha bilasizmi, hozir hozir boshqacha rablar var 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 var. Ha. Glamour. Samarqandning gastrolini nima qilasiz? Bu yerda haligi 3 tursin bersa ham mayli edi. Undan ko'ra to'yga boring, bazimga boring, soqqani ishlang. Hozir hamma shunaqa qilyapti. Ha? Ha, yo bo'lmasam yosh avlodni tarbiyalang, shogird oling, o'zingizni buyuk san'atingizni ularga o'rgating. Qarang, menga qara glamour. Birinchidan, men hamma emasman. Ikkinchidan, eshina maymun o'g'itsa bo'ladi, lekin sa'at qolga Allohning nazari tushgan bo'lishi kerak. Shuning uchun shogird olmayman. Uchinchidan, agar ro'yxatga qo'shmasang, tilla tishini qoqib olaman. Bo'ldi, bo'ldi. Ro'yxatda borsa aka. Bo'yar ekan. Barakalla. Takeshi-san! Takeshi-san! Stop shooting! Come here! Oh! Hi! Okay! Let's drink with us! It's funny! I like it! Thank you! Thank you! It is more tremendous! It is surprising! Also beautiful and cheerful! Thank you! Chichin? Olmadıydı? Ne kadar güzel! Ne kadar kulunu! Ne kadar hayret olmuş. Lekin bunu hamas safsatı. Bu safsatı yemez azizim. Gelecekte bize oladıkken çarak çarak pullar. Eğer fayda keltiradigan bo'lsa, safsatasını tırca yetinleşkeye mecburumuz. Tercüme kılayım. Şartnomamızda imzalanışı bundan da çıroyliroq o'tadi. She said that signing of our contract will be not less cheerful. Oh, I'm glad. Madame Roja is very witty. It must cheerful businesswoman with whom I had to cooperate. Chichin. Aytibdiki, bu hamkorlik qilgan tadbirkor ayollarning ichida eng quvnog'i siz ekansiz. Men esa qo'shimcha qilishim mumkinki, nafaqat quvnoq, balki juda ham go'zalsiz. Quloq-quloqni osishni bas qiling. Men sizga qiziqchi emasman. Unutmang, biz ishdamiz. Yaxshi Yapondan boxabar bo'lib turing. Keragidan ko'p ichyapti. O'zingiz ham ko'p ichmang. Ertaga Xivaga jo'nashingiz kerak. Siz aytgandek bo'ladi hammasi. Xohlasangiz, yana bir bor qarsaklar bilan olqishlashingizni so'rayman. Endi esa faqat siz uchun va faqat kelin kuyovimiz uchun surpriz. Thank you.
master? This master, husband of madam. Oh, I congratulate you, madam. And you the ingenious husband. U nima dedi? Uyringizni san'atidan benihoyat hayratda. Aslida biror nima deb yog'on to'qib yuborsangiz bo'lardi. Axir, hozirgina o'zingiz quloqqa lag'mon ilmagin dedingiz-ku? Rahmat! Rahmat! Ana endi bu yoqqa! Qalaydan olyapsizlar, yaxshimi? Sharif aka, Sharif aka! O'o, chiroyli qiz, chiroyli! O'o, toy! Chapani! Chapani! Undan ham yaxshi! Qoyil qildingiz-ku, Sharif aka? Rahmat! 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 Rahmat, sog' bo'linglar! Raziya, qayerdasiz? Uydamisiz? Meni kutmabsiz-da. Endi nima qochib qolganingizni qarang. Eshityapsizmi, Raziya? Eshitman. Qayerga ketyapsiz, jonim? Mehmonxonada yotaman. Iye? Siz ichgansiz. Yo'q. Siz bilan ertaga gaplashaman. Voy. To'xtang, to'xtang. Nega ertaga, nega bugun emas? Hozir shu yerda. Qalay keldim. Sizga yoqdimi? Ey, japin, qalay japin. Meni tinch qo'ying. Siz bilan hammasini meni sharmanda qilish uchun ataylab qilgansiz. Siz ataylab qilgansiz. Siz uchun o'limimga ham rozimman. Buni bugun restoranda ko'rdim. Endi odamlarning ko'ziga qanday qilib qarashni bilmay yuribman. To'xtang. Birinchi uchrashuvimizni hech eslaysizmi? Jonon yotar noz uyquda. Yurib bordim astoydim. Siz nima qilyapsiz-a? Siz bularni hammasini ataylab qilyapsiz-a? Men sizdan faqat bir narsani iltimos qilgandim. Ahmoqona to'ylarga, restoranlarga, bazmlarga borishni bas qiling deb. Siz bo'lsangiz. Bu meni ishim. Sizga qancha pul kerak? Million? 10 million? 100 million kerakmi? Men sizga beraman. Iltimos, mana shu ishlaringizni bas qiling. Qandaydir mayda chuy artistlar bilan bir bo'lib, qanaqadir maydonlarda yurishingizga nima bor? Sizda sizdan uyga obro'li odamlarni chaqira olmaydigan bo'lib qoldim. Kim bilan ishlashimni juda yaxshi bilasiz. Restoratorlar, bankirlar, biznesmenlar, prokurorlar. Yaqindagina sen ham shu davrada eding. Yaxshiyam. Yaxshiyam mana shu davrdan chiqib ketdim. Yaxshiyam mana shu davrdan chiqib ketdim. Siz esa hali ham mana shu davrda yuribsiz. Masxarabozligingizni bas qiling. Bas qiling. Bas qiling dedim sizga. Tirnoqim sindi.
Doğru uç. Altı yu beş. Şiş yu beş. Ana o altı, bana bir yakın beş geledim. Gördün mü? Altı yu bir. Hoş. Ketti. Ana ikkiler. Ana ikkiler mi? Bir. Ana turla. Üç, tur. Ya, selamu aleyküm hala. Hani yapıyorsun sohbetiniz mi? Yok, topalmadı. Yakşıyan mavcuda kan. Dokancı mavcuda kan var, o uşa uçrap kaldı. Men geçi uyudan boş bana verdi. Keçesi yatıp kaldım onun gibi. Siz ki Cihaniz Hanım mektep köçeden soruşturup görün. O te iş yok mesela. Menge kare Karim Boy. Bu kandı kullege kaldı ge uke. Bitti mahallede yaşap durup konu koşullarını tanımasak, bilmesek. Selim Ege, konu koşunu değilsiniz. Ötken günü ben hatunumu tanımadım. Yok e. Oğrudu böyle milise çakırıp bir varışım diye sal kaldı. Saçını boyayken Ege, tanımam mı? Hey, cevabımızı kidinden tanımadı iyi mi? Onu dağıt kaptı mı? Anceden beri ondan fakat naftanın hıdı geledi. Assalamu aleyküm. Merhaba, assalamu aleyküm. Hey, Şarım Boy, kol yanıma akıldı uke. Ha, hiç narsa. Banditler oka. Ha, bu doyranı kanakıp çertesen endi. Paganini bitti tordan çalgen, değil mi? Ben bitti kolbden doyra çalamayayım ama. Paganini? Paganini, Paganini. Paganini kim o? Ha, o bitti dutarçı, kokalli. Demek ki bitti torda çaladı o? Ha, endi ikinci torga pulu yetmegendir, okumagen. İkinci torga pulu yetmegen bulsa Cahun'un hatun bugüne gendi ha? Bravo'nun hatunum ne? Neş pulu işin var? Şaşkal oynayınız mı yok mu? Adamı kıtkı vardın ki o. Namın çaylandırasan! Azabım dem gittin ki o! Koklaklı yattı! Oy! Oy! O sende kafa kafa geldi, trikmelerdi, koklaklı yattı! Ahmetcan! Kafa olma, ye ulan oğlum. Telefon kılardı, kılardı. Bir pas tutun. Bir pas tutun bana. Ama canım, belki haliki telefonu kızımat dairesinden taşkarıda dur. Selim'e git doğru mu? Ha, şuna kıyam buladı. Ey, taşkarıda turgandır. Kim kaladı hazır? Kızımat dairesinden taşkarıda. Telefon kıladı. Kızımat dairesinden taşkarıda. İlhom, kitabını çırtışamaz. Okuş geri. Assalamu aleyküm Şarif Ake. Gece hamanlar sen toz alıp atıp... Bul, bul, rahmet kızım. Sen benden. Gece işim için kapı bulma. Bunu bunda çalış gerek. Şarif Ake, kol izleyelim akıldı. Şimdi senem, dairenin kanak çalasını soramadın. Ey ergeç, kocayız açayım. Ya, Şerifcan, yaşlı mısınız? Buru oldu mu? Ahmet oldu.
Qaysi o'g'it? Hali ham yosh bo'lasiz. Axir u musiqa-yu. Tushunib turibman. Lekin baribir odamni rahmi keladi-da. Siz mana bunga rahmingiz kelsin. Voy bu. Boshim bosib oldimi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Tuzatib berasizmi? 2 kundan keyin Samarqandga ketishim kerak. Harakat qilaman. Qo'lga nima qildi? Og'riyaptimi? Mana bu yerim qattiq og'riyapti. Deklaratsiya o'zgaryapti. Keldingizmi? Kechagi ishim uchun uzr so'ramoqchi edim. Hech xisi yo'q. To'ygacha tuzalib ketadi. Yine bir oldu mu? Evrencika. Ey! Şokran arsa çerçeli bu muydu mu? Ey! Doyuram biri. Buldu mu? Şerifcan! Ali yerimi kurmadı. 2-3 gün tursun. Vay cinnimsiz. 3 gün küçük vaktim yok. Pusi keçe kalayım ben. Belki... Belki bu beni sonu gösterelimdir. Mayla. Bir haftadan ki görüşemiz. Yo'q, men kasal guruhdan ban. Hammamizga bitta chipta olingan. Konsert guruhi allaqachon chiqib bo'lgan aka. Qanaqasiga chiqib bo'ladi? Menchi. A, Narimon, gapirsang-chi. Sharif aka? Ha, sizga chipta olinmagan. Ro'yxat yo'q ekansiz. Sizga xal bo'lib qoldi deshti. Bo'ldi, mumkin emas. Narimon, qoching. Qoching aka. To'xtang. Men sopasam bor, ko'ryapsiz-ku. Shoshmang, iltimos aka, shoshmang. To'xta, iltimos aka. Narimonni chaqirib oling. To'xta. Men sopasam bor. Shartim bilan bizga pul o'tkazdilar, homiylik qildilar. Otam?
Assalomu alaykum Sharif aka. Va alaykum. Boboy, temin. 5000 yevro turadi bu. Nima bola? Oltindan yasalganmi? Oltin emas. Elektron. Kompyuter boshqaradi uni. Buni sen boshqarasan desam, seni kompyuter boshqarar ekan-da. Mana-mana. Men boshqaraman. Ey boboy, namun chiqishanmasangiz, sizning davringiz o'tdi. Hozir butun dunyo mana buni eshitadi. Poyezd ketib qoptimi? Hayronman. Vokzalga borsam, Samarqandga poyezd 5 daqiqa avval jo'rab ketibdi. Tasavvur qilyapsizmi? Ha, bobo, men Sharifjon, keyingi safar borarsiz? Ehtimol, ehtimol. Men. Ha? Yana qurish kerak deganmi deysiz? Ha, 2 kundan keyin zo'r sayradigan bo'ladi. Xavotirolmang, Sharifjon. Xotirimda feni bor. O'sha bilan quritib doirangizni yap yangi qilib beraman. Shu xatlar bilan hisob-kitob qilaversin. Boshqasi bilan meni ishim yo'q. Yoqmayotgan bo'lsa, shartnomani bekor qilsin. Nima men unga xotam toymanmi? Foyda qoladimi, yo'qmi tupirdim. Hammasi men aytganday bo'ladi. Men aytganday bo'ladi. Nima? Bu mutahammilar ham bo'yidan urmoqchi, ham enidan. Yo'q, chuchvarani xom sanabdi. Unga ayt. Nega atxamga? Meni Samarqandga bormasin dedingiz. Sharif aka. Uzr, sizni kelganingizni ko'rmay qopman. Olmas keyin gaplashamiz. Siz yoqtirgan jiz tayyorlayotgandim. Xos tayyor bo'ladi. Nega atxamga? Meni Samarqandga bormasin dedingiz. Sharif aka. Yana janjal boshlamoqchimisiz? Yo'q. Haqiqatni bilmoqchimisiz? Unda eshitib qo'ya qoling. Siz meni emas. Dorizni ko'proq yaxshi ko'rasiz. Ko'rizivi. Ovqatlanamiz. Keling, gap sizni kamaytiraylik. Qornim to'q. Thank you.
esa erkatoyimi kim qiynayapti deb hayron. Sharifjon, men o'zim bergandim buni, doirani chalib ko'rsin deb. Bolada ayb yo'q. Chekimas. Menga berchi. Mana buni qaytara olasanmi? Qani? Qoyli. Qariya. O'g'lim senda musiqiy qobiliyat bor. Sharif aka, bilasizmi, u hech qaysi mashg'ulotlaringizni qoldirmaydi. Eshik ortiga yashirinib, tirqishdan kuzatib o'tiradi. Uni doirachilar studiyasiga olib borgandim, lekin nogiron deb olishmadi. Iltimos, unga doira chalishni o'rgating. U qobiliyatli bola. Men aytgan pulingizni beraman. Ko'p ishlashga harakat qilaman. Ilojim yo'q. Meni davrim o'tgan. Mana senlarga. Meni davrim o'tmagan hali. Chichvarani xomsa debsanlar. Sendan zo'r sozanda yetishtiraman. Sen esa pul haqida og'iz ochmaysan. Tushundingmi? Yashasin. Sharif aka. Nonushta tayyor. Tinchlikmi? Bugun juda ham boshqachasiz. Chiroylisan demoqchisiz-da. Siz doim chiroylisiz. Lekin bu ko'ynak, makiyaj sal ko'pmasmi? Sizi... Siz yoshingizga ayollarga to'g'ri kelmaydi demoqchimisiz? Ha, yo'q, yo'q. Meni tushunmadingiz. Boshqa narsa demoqchisiz? Nima demoqchisiz? Hech narsa. Kechiring. Men modani umuman tushunmayman. Ha, Shuhrat tadbir o'tkazyapti. Ozgina xizmat qilib berasizmi dedi. Ahmoqona tadbirlarga bormang deb sizga necha marta aytganman? Bu ahmoqon emas. Bu meni ukamni tadbiri. Bilamiz ukangizni qanaqa tadbir ekanligini. To'g'risini aytib qo'ya qoling. Ko'ylim yoshgina qizlarni tusab qoldi deb, ha? Yoki kun bo'yi anavi qo'li qiyshiq bola bilan qolib ketayotganingizni menga hech kim yetkazmadi deb o'ylayapsizmi? Eshitishimcha opas juda ham chiroyli qiz ekan-a? Xurliq. Nimalarni valdiryapsiz, Roziya? Uyalmaysizmi? Nega men uyalarkanman, a? Aslida siz uyalishingiz kerak. Yoki qilganingizda menga bola tug'ib beradi deb o'ylayapsizmi o'sha qizni? Bas. Yetar. Ketishim kerak. Nonushtachi. Ishxonada bu narsa bo'ladimi? Yoshgina oyimchingiz qo'ldan bo'lsa kerak, a?
Assalomu alaykum Sharif aka. Mumkinmi? Nechida uchrashmoqchi edik. Bir soatdan keyin boshqalar boshlaydi. Bizdan o't Sharif aka, bizni kechiring, bilas, ku ertalab doktorga bormasak bo'lmaydi. Bor, bora qol, tez bor. Unday nemadir. Sen nega demading? Yashoqmisan? Chal. Mahkamroq o'sha. O'g'il bolamisan, qiz bolamisan? Doirani mahkamroq o'sha deyapman. Mana mundosha, mana mundosha. Sharif aka, qo'ying uni qiynamang. Nogiron axir. Nima, uni advokatimisan? Nimasi nogiron buni? Hamma yog'i butun. Qo'llari butun, barmoqlari bu nima? Bu nima? Qumqog'oz. Nima? Qanaqa qumqog'oz? Bu ahmoq barmoqlariga qumqog'oz ishqabdi. Achlarcha barmoqlari dag'al bo'lsa doirani yaxshilar ekan. Kim nima desa qilaverasizlarmi? Ovoz hamma joyga chiqaveradi, lekin zarba bu barmoqdan emas, yuraydan chiqadi, yuraydan. Chal, chal. Shu jaziramada olov yoqib o'tiribsizmi? Sovqotdim. Maziz yo'qmi? Bu nima? Nimalar qilib qo'ydingiz? Axir bu sahnaga chiqqanda kiygan ko'ylaringiz-ku? Tegmay. Yana versin, bularning hammasi keraksiz axlat. Bu axlat emas. Bu sizning hayotingiz. Hayot. Hayot, shu ham hayot bo'ptimi? Na bola bor. Na shol shuhrat. Men endi hech kim emasman. Unday demang. Axir o'zingiz mashhur bo'laman deb qachonlardir boladan voz kechgandingiz. Men buni biror marta yuzingizga soldimmi? Shol shuhratga erishdingiz. Yo'q, gapiryapsiz. Nega har doim meni aldab kelasiz? Kim mashhur edi? Siz. Faqat siz. Men esa hech kim. Roziya, agar o'shani jarohat olmaganingizda siz buyuk raqqosa bo'lardingiz. Jarohat? Ha. Nima? Oyog'im qarib olganimga ishonganmidingiz? Yosh bolaga o'xshaysiz-a? Shuncha dori. Yeyish. Bularni hammasi... Ha, bularni hammasi sahnadan ketishim bir bahona edi. Men iste'dodsiz edim. Siz buni judayam yaxshi bilardingiz. Men sizni qo'lingizda bir qo'g'irchoqqa aylanib qolgandim. Siz mendan buyukroq qolsa qilmoqchi bo'ldingiz. Sizni soyangizda yurish meni jonimga tekkandi. Qishloqma qishloq jamoadan ko'tarib yurish yonsin, yonib kul bo'lsin. Men siz uchun hamma narsadan voz kechdim. Siz busiz. Yig'lamang. Faqat yig'lamang. Asosiysi, biz bir-birimiz sevamiz. Qolgani muhim emas. Endi siz aytgandek bo'la qolsin. Hech qanaqa to'y-poyga, konsertga bormayman. So'z bering. So'z berasiz. Qasam iching. So'z beraman. Qasam ichaman. Thank you.
Qayoqqa? O'zim shunday. Og'aynlarim oldiga choyxonaga borib kelmoqchi edim. Nima? Choyxonaga borishim kimasmi endi? Bemalol. Faqat ko'p ichmang. Zo'rlading bayganey. Ey, ey Sharif aka. Sharif aka, yangi latifani eshitdingizmi? Ikkita o'zbek o'rmonda. Qayimlar biramanmi? Ey, dadam zamondan qolgan latifa bu. Beyazan nima qotiribsizlar? Sharif akani kutyapmiz. Mashg'ulotimiz bor edi. Hech qanaqa mashg'ulot, pashg'ulot bo'lmaydi. Nega? Chunki Sharif akang pensiyaga chiqdi. Ishdan bo'shadi. Tamam. Endi qaytib bu yoqqa kelmaydi. Bo'lishi mumkin emas, ishonmayman. Ishonmaysiz. Ishonmaysiz, ha? Hozir. Mana. O'z qo'lma yozib bergan arizasi. Endi hech qachon bu yoqqa qaytib kelmaydi. Hech qachon. Shuning uchun sen ham go'zalim, lashushini yig'ishtirib, ukayni olginda bir tuyog'ing shiqillat. Sen ham ishdan bo'shading. Tamam. Lekin ukanga rahmim kelyapti-da. Nogiron ekan. Uni davolatish kerak. Davolatmasang bo'lmaydi. O'lib qolishi mumkin. Lekin hozir dori qimmatda, yomon qimmat. Ammo lekin bitta yo'li bor. Meni xonamga kirsang, ikkalamiz bir gaplasharmidik? Bu narsani kelisharmidik? O'ylab ko'r. Kutaman. Sharifaka, baribir keldingizmi? Keldingizmi degani nimasi? Faqat ozgina kecha qoldim, xolos. Siz ham go'g'og'ida kecha qolasiz-ku, doktorga bordim deb. Lekin opam sizni umuman kelmaydi dedi. Ne gunoha dedi? Mana keldim-ku. O'zi oping qani? Nima deb aldiryapti u? Maryam, qayerdasan? Narsalarni yig'ishtirgani ketdi. Yig'ishtirgani? Nega? Biz ketyapmiz, Sharifaka. Uygami? Biz uyimiz yo'q. To'ta-to'ta tushunmadim. Shu paytgacha qayerda yashardinglar? Shu yerda, yerto'lada, ergash amakimni ustaxonasida. Endi qayerga borasizlar? Bilmadim. Adham G'afurovich aytdiki. Adham G'afurovich. Menga qarasang, shu yerda o'tirib turgin, men hozir kelaman. Ha. Faqat ketib qolaman. Maryam! Maryam, shu yerdamisan? Maryam. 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 Bu yerda nima qilyapsan? Yaqinlashmay, Sharif aka. Shunday bo'lgan yaxshi. Unday qilma, qizim. Nima qilay? Adham G'ofurovichning xonasiga boraymi? U meni u yerda kutib o'tiribdi. Doriga pul beraman dedi. Hech qayerga borma. Hech qayerga borma. Faqat o'zingni bos. Yaxshisi, yaqinlaring. Ukangni o'yla. U meni ukammas, Sharif aka. U meni o'g'lim. Ko'rdingizmi qanaqa yaramasman? 7 yil buni hammadan yashirib keldim.
16 yaşımda ota-onam meni erge berib yuborishdi. Erim yo'qman degan. Meni ayamay urardi. Keyin ham tug'ildi. Shu ahvolda 7 oylik. Erim bizni ko'chaga haydab soldi. Ota-onam esa qaytib uyga qo'yishmadi. Bizdan or qilishdi. Shuning uchun Toshkentga kelib qolganmiz. Avval vokzalda, keyin yerto'lada yashadik. Ishonasizmi Sharif aka? Bolamni ko'rsatmagan doktorlarim qolmadi. Dorilarga pul topaman deb ertalabdan kechgacha tinmay ishladim. Ammo hamma urinishlarim foyda bermadi. Keyin sizni uchratdim Sharif aka. Menda umid paydo bo'ldi. Endi esa sizni bu yerga qaytib kelmaydi deyishdi. Men shu yerdaman. Men shu yerdaman. Hech qayerga ketmayman. Sharif aka. Ilhomni yolg'izlatib qo'ymaysiz. Men charchadim. Sharif aka. Meni kechiring. Maryam! Prosta, Mahmudi. Maryam, hozir. Hozir men shu yerdaman. Hozir. Prosta. Prosta. Hozir. Hozir, hozir qizim. Maryam. Hozir. Sabr qil. Maryam, Maryam, Maryam. Maryam, qizim. Maryam, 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 ko'zidoch. Maryam. Xudoga shukr. Sharif aka. Gapirma. Men seni ham Ilhonjonni hech qachon yolg'iz otib qo'ymayman. Hech qachon. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bos. O'zingni bos. Bo'ldi. Bo'ldi, Maryam. Bo'ldi. Sharif aka. Maryam. Bas qil. Yig'lama. Maryam. Tinchlan. Tinchlan. Aslida sen emas. Men seni oldinda tiz cho'kishim kerak. Sen kuchli ayolsan. Mendan ham kuchlisan. Lekin Ilhom o'g'ling ekanidan hech qachon uyalma. U qobiliyatli bola. O'sha uchun yashashing kerak. Tur. O'g'ling oldiga bor. U seni kutyapti. Bor. Ha. Ertaga repetitsiyaga kech qolmanglar. Kutaman, kutaman, kelmasang dunyodan, yolg'iz o'taman. Kutaman, kutaman, kelmasang dunyodan, yolg'iz o'taman. Kiring. Ziyofat zo'r-ku. Lekin kechqurun ovqat yeyish oshqozonga zarar. Ayniqsa shirinlik bo'lsa. Bilasim, Sharif aka. Bugun bandman. Bugun uchrashuvim bor. Agar Maryam yana bir marta ko'z o'ynatirsang, o'z qo'lim bilan bo'g'ib o'ldiraman. Tushundingmi? Buni xotirimga aytish shart emas. Kutasan. Kutasan. Xorijdan hamkorlarimiz kelishi kerak. Shartnoma imzolaymiz. Bugun kechroq qaytaman. Uydagilarni ham ko'rib kelmoqchiman. Bugun hech qayerga bormasiz-a? Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Masxarabozlikni bas qiling. Sharif aka, uch-to'rtini tashlab ketaymi? Please, nima qilaman? Kombinda olov yoqamanmi? Ketdik. Ana bo'lmasam, 6 yil 4. Xo'sh.
ana. Ye, ye Sharif aka, ebti qo'l tashamaymizmi? Bu shoshib qaq ketyapti. Ko'ngil ovlagani. Nima? Ey. Bildingizmi? Molodets. Otangga rahmat. Dodo. Bo'ldi, yetarli. Bo'lmasa men o'z g'urbatxonamga kech qolaman. Sen esa shapaloqni yaxshilab o'rgangin. Umuman yomon chiqib shapaloqing. Bildingmi? Maria sog' bo'l. Xayr. Sharif aka, bu yerda nima qilyapsiz? Nafas olyapman. Sovuq tushdi. Uyga kiring. Assalomu alaykum Sharif aka. Qo'ng'iroq qilgani keldingizmi? Yo'q. Uyqum kelmayapti. Ko'nglingiz xotirjam emas, shunga uyqingiz kelmayapti. Mana qo'ng'iroq qiling, Sharif aka yengil tortas. Qo'ng'iroq qiladigan odam ham yo'q. Shunaqasi ham bo'ladimi? Afsuski bo'ladi. O'zi sen telefoningdan biror joyga qo'ng'iroq bo'ladimi? Unaqa demang, bu sehrli telefon. Men bu telefondan Nargiza bilan gaplashaman. Unda qizimiz haqida so'rayman. Ular bilan gaplashga ancha yengil tortaman. Mana telefonni oling. Raqam tersiz bo'ldi. Albatta sizga kimdir javob beradi. Faqat ishonsiz bo'ldi. Sharif aka, telefon qiling. Keragi yo'q. Telefon qiling. Endi bari befoyda. Harakat qilyapsanmi? Lekin senda hech narsa chiqmaydi. Sen hech qachon chala olmaysan, bilyapsanmi? Chala olmaysan, chunki sen nogironsan. Nogiron! Barmoqlaring, akashak qishiq barmoqlaring bilan sen bilasanmi, sen doira kashmassan.
دایره کشمستن ای بالا مینه وقتی بالا اوزینه وقتی دارم نمکلزن ایلخام توخته توخته ایلخام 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 اغلم شاشمه هیچ خنده آرق بیزاد قلمت دیسیز مه؟ بنده خال برینچ مرد روی بیرشی من برینچ مرد نفسم خسه باشلده کز آلدم قرانگ لشده کرکم ده آرق ترده ایچ اسمه چک اسمه؟ خم قطاره تشون ارلی انفرق دولی افسمه؟ تشخیص خاله تسخلم مگن کنو ده کپنچه دکتر یعنی قنچه یشیمن دیشده Hazil keçekansın. Odette bunda hep ayetlerde doktorlar da olan şiş gerek değişedi. Açıla. Motor yeni kaç işliydi? Ben kuduyemez mi? Bunda... ...yapleşik hocada yok. Ayakta. Repetitik borçum gerek. Da olan şiş gerek. Sağlığınızda öyle şiş gerek. Assalomu alaykum. Nima? Yaqinlaringizni topolmadingizmi? Yo'q, topolmadi bu ka. Jiyani buyini sotib ketgan ekan. Qayerga ketganini hech kim bilmaydi. Bu yerda buvasi, otasi yashagan, o'zi tug'ilgan, tug'ilib o'sgan uyni sotib bo'larkan. Gunoh bo'lmaydimi? Ergash, İlhom'u ko'rmadingizmi? Maryam uni kasalxonaga olib ketdi-ku. O'zingiz yaxshimisiz? Menga jiduramida. İlhom'ga nima qildi? Barmoqlarini sindirishga sal qotdi. Shu! Sharifjon! Ey! İlhom! Maryam, nima gap? Tinchlikmi? Hammasiga siz aybdorsiz. Nima bo'ldi, o'g'lim? Hammasi yaxshi, Sharif aka. Mana qo'llarim meni qayrilyapti. Ular bo'lsa changa kemas. Barmoqlarga nima qildi? U bolg'a bilan barmoqlariga uribdi. Boshingga nima qildi Karimboy? Nima qilardi? Karimboy xotini bilan urushib qotdi. Xotinimni aytishiga qaraganda men ertalabdan kechgacha shoshqol o'ynarmishman. Ishlamasmishman. Uyiga pul olib kelmasmishman. Men unga xotin. Ha bu shoshqol insek voy nima edi? Intellektual. Ana Enseksual o'yin dedim. Miyani chaqdi dedim. Voy. Xotinini jahli chiqib shoshqolni olibdi-yu boshiga qarab qarash etib tushirib qopdi. Ne kulasizlar? Salim aka oxirgi shoshqolimizdan ham ayrildik-ku. Qarta o'ynaymizmi? Ahmadjon? Balki sen bilan bekinmachoq o'ynarmiz, ha? Ha, bekinmachoq o'ynaymiz, bekinmachoq. Men seni emasli bekinasizlar, men seni emasli bekinasizlar. Bir. Ey. Karimboy? Yo tavba. Shashqol o'ynamay qo'yganimizdan keyin bitta ko'zing ko'kimtir, boshqasi jigarrayligini endi payqamman, ha? Nima qildi? Yo'q, ishlama. Mana. Sovg'a. Voy, Sharif aka. Rahmat ey buzurku.
Uy, rahmat de. Buni kenayim yubileyizga sovg'a qilgan bo'lsa kerak, ha? Ay, Sharifaga kenayim bilib qotilni o'ldirib qo'ymanglarmi? Qimmat tursa kerak, ha? Betchi dur, 35. To'yganini qarang. Nimaga bekimayapsizlar? Menga qaragina, bir qaraqt qilmagin, bir anti bola bilan o'ynagin, bir. Sharifaga tashin, qo'yining. Ana. Yana 35 dan boshladingiz, ha? Hadi. Sharifaka, qayerdasiz? Sharifaka. Nega menga aytmadingiz? Nega qo'ng'iroq qilib qo'ymadingiz? Kech o'rtoqlaringiz uyda yotib qolgansiz deb o'ylagandim. Siz bo'lsa kasalxonaga tushib qopsiz. Men hammasini bilaman. Afsuski, men ham hammasini bilaman. Nimani bilasiz? Nimani bilasiz? Gapiring. Nega demaysiz? Nima? Biz bir-birimizga begonamizmi? Allaqachon. Payqamagan ekanman. Nimalar deyapsiz? Nimalar deyapsiz? To'xtang. To'xtang, nimalar deyapsiz? Gapingizni umuman tushunmayapman. Yarim kechasi qayoqqa ketyapsiz? Kasalxonaga ketayotgan bo'lsangiz, o'zim sizni ertaga olib borib qo'yaman. To'xtang. Bilasizmi, sizni yaxshi doktorga ko'rsatamiz. Yo'q, men sizni Isroilga olib boraman. U yerda kuchli mutaxassislar bor. Eshitasizmi? Menga doktor ham Isroildan kerak emas. Unda nima kerak sizga? Sukunat. Men haq bo'lib chiqdim. Men haq bo'lib chiqdim. Siz boshqa yo'lni topgansiz. Meni o'zingga o'xshatma. To'xtang. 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 Xotining yana qayda yubordimi? Xotin bo'z. Avval o'zingga bog' degan gaplar bor. Yana bitta divaning bormi? Divan? Yo'q, nima edi? Bitta deya turamiz. Ishqilib, ana qaladan masmisan? Mayli, mayli, chalaver, chalaver. Tamirni bekor tashadingda. Sen yaxshi sozan deding. Menga qara. Namuncha o'zingni aqllida bilmasang, o'zingni avliyoman deb o'ylayapsanmi? Ha? Odamlarga nima o'rgatganing o'rgatgan, unday qilma, bunday qil, unday yashama, bunday yasha. Kimsan o'zing, ha? Nima? Pulli deb tamir tashlagan deb o'ylayapsanmi meni? Pulli debmi? Ma, ol, ol, ol chal.
Şunun arkasından bana çakayını bakıp görgün ki. Oğlunu uylantır. Kızını türmüş gibi yer. Ulanı okşa kır kız. Hani bol. Sen bana çakanı kayağıdan bilerdin. Bitti bu oca katıyından başka istersen yok sana. Masakla hep çıldırmayın çalıp yürü uğrasan. Avliya buluş asan. Sen ne maniyem çınardın. Bana bir yerimden ne oturtkenini sen kayardan bilersen. Geceleri, geceleri düş kuraman. Sakta yalnız olsam. Salt dolu adam. Lekin çalamansam. Tabur çalamaydı. Torları yok. Aldayım sen. Ne mana aldayım an? Ne mana? Üsülde. Bumbek. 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 Assalomu alaykum Sharif aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshi. Kelaqa. Sizga shifo baxsh o'tlar qo'shilgan sho'rva olib keldim. Yurakka juda foydali. Rahmat. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Endi ancha yaxshi. Ilhom qani? Eshik orqasida turibdi. Kirishga qo'rqyapti. Chaqir u yoqmasin. Xo'p. Ilhom? Ke, kir o'g'lim. Qalaysan? Yaxshi. Barmoqlaring yaxshimi? Mashq qildingmi? Ha. Bir chalib ber. Bolg'a. Yana bir baloni boshlamasin deb yonimda olib yurgandim. Menga berchi. Xo'p. Shuri bechitir. Menda tura qolsin. Mayli. Endi bora qolinglar. Charchadim. Mayli, sog'ayib keting. Xayr, Sharif aka. Xayr. Xayr. Thank you.
Kim can bola? Korkmadı. Menga qara Ilhom. Hech qachon hech narsadan qo'rqmagin. Doim qalbingga, yuragingga quloq tut. Ular senga nima qilishing kerakligini aytib turishadi. O'shanda osmondagi qushlar yelkangga kelib qo'nadi. Yeah.